Tezkor profilaktik tadbirlarning dolzarb 40 kunligi doirasida Andijon viloyati hududida pirotexnika vositalarining noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish borasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda boshqa hamkor tashkilotlar bilan birgalikda tizimli ishlar olib borilmoqda. Xususan ichki ishlar organlari, Milliy gvardiya, Davlat xavfsizlik xizmati, soliq xizmati hamda jamoatchilik vakillaridan iborat 33 ta guruhlar tashkil etilib, tadbirga jalb qilinmoqda. Chegara hududlarida, bozorlarda, savdo markazlarida, ko'ngilochar joylarda, o'quv muassasalari hamda boshqa joylarda o'tkazilgan 2410 marotaba reyd tadbirlari natijasida 139 ta holat aniqlanib, jami 254436 dona pirotexnika vositalari olingan. Shuningdek, olib borilgan profilaktik tushuntirish ishlari natijasida 700 dona pirotexnika vositalari ixtiyoriy ravishda topshirilgan. Aniqlangan holatlarning 75 tasi bo'yicha ma'muriy choralar ko'rilib, 63 tasi bo'yicha to'plangan hujjatlar sud organlariga taqdim etilgan. Huquqbuzarlarga nisbatan 25 million so'mdan ortiq jarima qo'llanilgan. Bundan tashqari, mahallalarda, korxona va tashkilotlar hamda ta'lim muassasalarida 1720 marotaba profilaktik uchrashuvlar tashkil etildi. Hozirda pirotexnika vositalarining noqonuniy muomalasiga qarshi kurashishga qaratilgan tezkor profilaktik tadbirlar jadallik bilan davom ettirilmoqda. Hurmatli fuqarolar, Yangi yil bayrami yaqinlashgani sari bolalar tomonidan turli pirotexnika vositalaridan foydalanish hollari ko'payadi. Tabiiyki, bu vositalar ular uchun bir o'yinchoqdek gap. Uning ayanchli oqibatlari esa ularni aslo qiziqtirmaydi. Bizning berayotgan dakkiyu tanbihlarimiz shunchaki ularda qo'rqitib qo'yishdek tushunchani uyg'otadi xolos. Aslida bu vositalarning zararli oqibatlari yosh bolalar tugul, kattalar sog'lig'iga ham ayanchli ta'sir ko'rsatadi. Pirotexnika vositalari favqulodda vaziyatlar, jumladan yong'in keltirib chiqarishi, odamlarga og'ir jarohat yetkazishi mumkin. Shu sababli ham barcha ota-onalardan farzandlaringiz taqdiriga befarq qaramasdan ularni doimiy nazorat qilishlaringizni so'rab qolamiz.